Assalomu alaykum, foydali maslahatlar kanalimizning aziz muxlislari. Bugun men sizlarni tanangizni sovuqdan himoya qiling mavzusi bilan tanishtiraman. Qish fasli yaqinlashib, havo soviy boshlagach, ko'pchilikning qo'l va yuz terisida sovuq urish holati kuzatiladi. Buning oldini olish uchun tanani doimiy ravishda sovuqdan muhofaza qilib yurish kerak. Agar sizda ham sovuq urishi kuzatilgan bo'lsa, quyidagi tavsiyalarga amal qiling. Kartoshkani qaynatib, suvi iliq holga kelgach, qo'llar shu suvda 10-15 daqiqa ushlab turiladi. Bu usul sovuq urishining 1- va 2- darajasida yaxshi samara beradi. Olmani ezib, bo'tqa holatiga keltiriladi va tananing sovuq urgan qismiga surtiladi. 3-4 bog' selderey 1 litr suvda qaynatilib olinadi va iliq holga kelgunga qadar tindirib qo'yiladi. Shu damlamaga qo'llar solib o'tiriladi. Shundan so'ng qo'llarga g'oz yog'i surtib qo'yiladi. Qo'llar sovuq suvda yuvilmaydi. Sovuq urgan teri yuzasiga uzun mevasining sharbati surtiladi. U antioksidant bo'lganligi uchun terida moddalar almashinuvini yaxshilaydi. Shu bilan birga tez ta'sir qilib, sovuq urgan sohada faol qon aylanishini ta'minlaydi. Bir osh qoshiq moychechak gullari bir stakan qaynoq suvga damlanadi va 1 soat davomida o'rab qo'yiladi. Tayyor damlamadan losyon ko'rinishida foydalanishingiz mumkin. Bundan tashqari bu damlamadan ichib turish ham yaxshi samara beradi. Salomat bo'ling.